Qarzi borlar, hech narsadan qo'rqmanglar. Men qarzi bor insonlarni konsultatsiya qilganimda juda ko'pchiligi endi ota-onamning yuzini yerga qaratdim. Qo'shnilar nima deydi, qudalarim nima deydi degan gaplar bilan o'zlarini aldab qo'rqitib yurishadi. Qarzi bola birinchi o'rinda hech narsadan qo'rqmanglar, chunki qo'rquv sizni falaj qilib qo'yadi va hech narsaga harakat qila olmaydigan qilib qo'yadi. Siz odamlarning gapiga umuman e'tibor bermang va o'zingizni maqsadlaringizda davom eting. Tasavvur qiling, qarzingizni umuman uzolmadingiz. Sizda qanaqa holat kuzatilishi mumkin? Eng og'ir holatda ham siz baribir yashashda davom etasiz va hayot davom etadi. Bunaqangi sokin fikrlash qiyin, lekin odamga bu xotirjamlik beradi. Sizni qadringiz pul bilan o'lchanmasligi kerak. Agar siz bilan kimdir mana shu pul uchun munosabat qilayotgan bo'lsa, bunaqa odamlar bilan munosabat qilishni yig'ishtirib qo'yish kerak. Shuning uchun qarzi bola hech narsadan qo'rqmasdan shunchaki uni uzishga harakat qiling. Muammolaringizni, qarzlaringizni kimgadir aytib nolib o'tirmang. Hammasini Allohga ayting va u sizga to'g'ri yo'l ko'rsatadi.